olsam olsam bo'ldi ber. Xo'p, mana bolalar hammaga salom. Mana bizni Mercedes 221 mashinasini Nexa 1 mashinasiga aylantirdik. Polni kuzovlarigacha Nexa 1 qildik. Mana salonlarni ham ko'rsatamiz. Tartibkelari ham Nexa 1, rulniki faqat Sparkini qo'yganmiz. Deflektorlari ham Nexa 1. Polni salonini 221 mashina salonlarini Nexa 1 qildik. Sidenalarigacha, naktikalarigacha, poliklarigacha Nexa 1 qilganmiz. Abshukkalari ham Polni Nexa 1 bo'ldi. Mana gaz tormozlarigacha Nexa 1 qilganmiz. Xo'p, mana tashqaridan ko'rinishi panoramalarni ham olib tashlaganmiz. Kimda kim inomarka mashinasi bo'lsa, inomarka mashinasini Chevrolet yoki Devo ko'rinishiga keltirish xohlasa, bizga murojaat qilinglar. Arzon narxlarda inomarka mashinalarini Devo qilib beramiz. Nexa, Spark, Captiva farqi yo'q, любой mashinaga aylantirib beramiz. Narxlari arzon.